Tut gitme yana spor. Kecha mana birinchi o'yinimizni o'tkazdik, o'rtoqlik uchrashuvimiz Ispaniyaga qarshi. Juda tajribali komanda ekan, juda ham o'zi dunyoda eng kuchli uchta jamoasi bo'lsa, futzal kuchli jamoasi bo'lsa, bittasi Ispaniya edi. O'yinni boshida bizni hayajonlandik, to'g'risini aytganda, hayajonlanib bir birinchi taym 10 minutdagacha o'zimizga kela olmadik. Shundan keyin mana gol o'tkazib, birinchi gol o'tkazib olganimizdan keyin o'sha azim o'zimizga kela oldik va himoyadagi xatolarni kamaytirishga harakat qildik. O'yin natijasi 1-0 yutqizib qo'ygan bo'lishimizga qaramasdan menimcha yomon harakat qilmadik. Bu yerda bunaqa o'yinlar bizga katta tajriba beradi. Shuni hisobiga keyingi o'yinda xudo xolisa biz bunaqa xatolarni qilmaslikka harakat qilamiz. Ham bu bizga o'sha jahon chempionatida o'yinlarimizga katta yordam bo'ladi. Tajriba sohasi. Chunki mana kecha yoshlarimiz hammasi o'yinga tushdi. Birinchi marta Ispaniyaga qarshi o'ynadi va ikkinchi taymda ayniqsa o'zini yo'qotib qo'ymasdan o'zini qo'lga olib yaxshi o'yin bo'ldi deb o'ylayman. Dunyoda o'zi taktik jihatdan bu kuchli hisoblanadi. Ikkita yaxshi oldida napadayshisi bor ekan, to'p ushlab turadigan. O'sha orqali yaxshi o'yin qilishdi kecha. Ham 12-15 misol O'zbekistonda 12-13 metrdan tepsak, bular 18-19 metrdan ham uzoqdan ham yaxshi udarilib tepar ekan. Kecha mana ko'rdinglar, darvoza bog'imizga sal qiyin bo'ldi. Lekin shu bo'lishiga qaramasdan biz uni yopishga harakat qildik. Endi hozirgi zamon futzalning talabi shunaqa uzoqdan yaxshi zarbalar berish.